Hammaga assalomu alaykum. Добрый вечер. Vaqtimiz bor edi, videoga olib qo'ydim. Kechagi Gentra tashlab ketishgan Gentra. Hammasini идеальный qilib chiqarib, judayam abgor holatda edi. Обшивка lar полностью yuvilgan. Mana полный qorayib yotuvdi. Полностью anaqa bo'lib ketgan edi. Сиденья lar original qilib chiqarib berdim. Gilam poligacha yuvilgan. Полностью yuvilgan hammasi. Чехол lar yechib tashlangan. Tagida linoleum bo'lgan, linoleumni ham yechib tashlangan. Hammasini zavod qilib, yuvib, tayyorlab berdim. Xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqadamiz. Pollari полный yuvilgan. Bemalol. Потолок заводской bo'lib chiqarishga harakat qilib berdim. Hali yaxshi qurimagan. Haliyam nam. Charchamanglar. Salomat bo'linglar.